Roblox sizlar bilan bugungi videoda, do'stlar, mana o'ynaymiz. Amirchik bilan sizlarga zo'r o'yin topib qo'yamiz. Bu o'yinda nima qilamiz? Mana uy urib yubordi. Kim bu obunachi? Aha, do'stlar, короче, o'yinni boshlaydigan bo'lsak, bu yerdan lucky blocklarni olamiz va zonamizga olib borib buni ochamiz. Ichidan futbolchilar chiqadi. Ronaldo ham, Messi ham chiqishi mumkin, do'stlar. Videoni oxirigacha ko'ramiz va juda qiziqarli bo'ladi. Qaysi futbolchiga bora olamiz? Qani, bizga nima chiqadi? Qaysi futbol chiqadi ekan, do'stlar? Birinchisiga nima, Ronaldo chiqsa deydi. Kim bu? 19. Guardnacho deydi, do'stlar. Ha, bo'ladi. Bu bizga sovg'a pul berdi, do'stlar. Menda qancha pul bor? Menda 3 ga pul bor ekan. Bunda hozir 5 dollardan beryapti. Buni levelini kuchaytiramiz maksimum, do'stlar. Qani, ketdik. Mana bu yerdan upgrade'imizni kuchaytirsak bo'ladi ekan. Kuchimiz, jumpimizni, bolalar, sekrab uzoq cho'qqiga chiqishimiz kerak bizga. Maksimum bor pulga ko'tardik. Mana eng cho'qqiga chiqishimiz kerak, do'stlar. Portugaliyaniki, Argentinaning eng tepasida, do'stlar. Mana bu yerda birov ko'ryapti. Argentinani oxiri. Hozir bu yerga ham chiqamiz, ha. Yo'q, Argentina emas. Portugaliya bo'lishi. Chiqolmayapman ekan bu yerga, chiqolmayman. Orqamdan qo'lyapti. Kim bu? Hey, murabbiysi deyman. Bu yerdan lucky blockni olamiz va tez suramiz bu yerdan. Mana bu yerdan Portugaliya, birinchi ekan-ku bu. Ay, speed qo'ygan, voy, speed qo'lashiga qarang. Yetolmaysan menga, yetolmaysan. Do'stlar, bu yerdan mana bu zonamga qo'yamizda buni ochamiz, ichidan nima tushadi? Qani, ketdik. Go, yaxshiroq ochsin, do'stlar, yaxshi, yaxshi biz qancha sekundiga qaysi nima 220 dollar bo'ladi. Bu yerdan nima, bu yerga bor deyapti. Bu yerdan magazindan biza tezligimizni kuchaytirsak bo'ladi ekan. Tezlikmi bu, Amirchik? Ha, tezlik ekan. Пружинcha. Mana tezligimizni ham kuchaytirdik. Hozir bu yerdan pullarni yig'amiz va jumpimizni kuchaytiramiz, ha. Jumpimiz qancha yarimcha? Jumpimizni qancha kuchaytirsak, do'stlar, 10 ming pulim bor. Hozir jumpimizni qancha kuchaytirsak, eng tepaga cho'qqilarga chiqib lucky block olib kelamiz, do'stlar. Qani, ketdik. Uy, men sakrashimga qaranglar. Вообще sakrayapman. Voy, блядь. Ё-моё. Amirchik, kattasan. Qayerga bording? Hozir boryapman, to'xta. Qani, qani, qani. Mana bitta kelyapti Amirchik. Uy, qo'lyapti bu. To'xta, to'xta. O'tolasanmi sen? Qani, o'tdik. Uy, o'tdim, do'stlar. Keyingi zonaga o'tamizmi, nima deysan? Amirchik, o'tib ketding-ku sen. Mana bu yerda mana lucky block qizil цвет idan eng zo'ridan olib kelyapman. Buni hozir zonamizga olib boramiz. Mutassil uchadi hozir. To'xtat, zonaga olib boring buni. Nima? Ha, sen ko'rsan-da, ko'rsan. Men oldim. Uy, men qo'lim nishaqqon. Lucky block ko'targanda shunaqa bo'ladi. Buni bu yerga qo'yamiz. Hozir mana ochamiz. Nima? Ko'rmadingmi? Qani, qani, kim oldi? Birinchi zonada lucky block turibdi legendarni. Ko'rmadim, ko'rmadim legendarni. Oldingmi? 700 dollarlik tushibdi menga. Valverde dedimi? Valverde tushdi menga, do'stlar. 700 dollarlik. Hozir to'xtang, pullar nima tushdi sendan? Pullarni yig'amiz, 50 ming pul bor. Ava. Sardor. Hozir pullarni yig'ib, levellarni kuchaytiramiz futbolchilarimiz, do'stlar. Дохуя pul berib tashlaydi bular hozir. Aminchi comeback qilaman hozir, comeback. 31 ka? Qanday? Do'stlar, hozir pullarni yig'ib jumpimizni kuchaytirishimiz kerak. Eng keragi bizga jumpimizni kuchaytirishimiz kerak hozir. Do'stlar, uzoq zonaga borib lucky blockni hozir juda ham zo'ridan olib kelishimiz kerak. Ha, nima 150 ka pulim bor, do'stlar. Bu yerdan speedimizni kuchaytirsak ham bo'ladi. Speedimizni mana qimmatidan olamiz, do'stlar. Вообще tez yuguramiz hozir. Pullarni yig'ib jumpimizni kuchaytirishimiz kerak, do'stlar. Pullarni yig'aylikchi. 250 ming pulim bor. Hozir bu yerdan jumpimizni kuchaytiramiz maksimum, do'stlar. 100 speed jumpim 100 bo'ldi уже, bolalar, meni. Maksimum bor pulga kuchaytiramiz, ha. Jumpim, uy, sakrashimga qaranglar mana. Secret? Qanday kuchayib ketyapsan sen? Hozir, hozir boryapman, to'xtat. Ey, легендарный spawn bo'lgan bu yerda. Ketdik, ketdik, легендарный mutatsiyalar, do'stlar, buni ochamiz hozir. Nima? Nima qilay, nima qilay? Men легендарный ni oldim, buni ochamiz hozir, do'stlar, вообще zo'r narsa tushadi. Ikkinchi zonadan. Bilmayman, nereye qo'ydim? Bilmayman, nima tushadi, do'stlar, mutatsiyali tushadi hozir, ko'ring. Uchgalik tushdi menga. Level birinchi. Ey, buni levelni kuchaytirsang borib, дохуя pul berib tashlaydi hozir. 500 ga pulim bor. Hozir 500 ga bu yerdan levelni kuchaytiramiz. Hozirgi bir o'tamiz легендарный ni 30 ga beryapti sekundiga. Voy. Pullarni yig'amiz, do'stlar, jumpimizni kuchaytiramiz hozir. Ben iki şeye bak. 2 ga? Eng ko'ping 2 ga beryaptim. Ha? Meniki 30 ga. Üçgen. 30 ga beryapti. Juda comeback qildim, amirchi do'stlar. Hozir menda 1 million pul yig'ib qo'ydim, do'stlar. Hozir bu yerdan jumpimni kuchaytiraman, maksimum. Jumpimni kuchaytiramiz. Bolalar 150 qilib qo'yadi. Bu 2 dedi. 1 million pulga bir narsani kuchaytirsa bo'ladi, menimcha shu yerda. Nimani? Uyi ikkinchi. Ha, uyimni ikkinchi etaj. Nima qilyapti unda so'rayapti. Uyim 1 million pul yig'ib qo'ydik. Bu yerdan speedimiz eng qimmat speed пружина dan olishimiz kerak. 500 galigini oldim, do'stlar. Hozir pullarni yana ozgina yig'aylik, jumpimizni kuchaytirib, qimmat futbolchi olib kelamiz. Qani, go, ketdik, do'stlar. Jumpimni kuchaytiramiz yana. Mana 150 qilamiz, 150 qilaylik, 135 bo'ldi. Qani, ketdik. Uyga qaranglar mana, do'stlar. Secret? Hozir to'xtab boryapman. Do'stlar, bizlar ham secret lucky block olib kelamiz hozir. Nimaga? Легендарный oldim buni. Легендарный dan. Ishlating, nima qilay men? Легендарный dan ham o'tib hozir. Voy, nemiga boramisan? Mana keldim. Aytdim men. Epic zonada urib yubordi. Qani, keldi, keldi. Speedimni kuchaytirib, epic zonadan o'tib oldik. Qani, ketdik. Mana, do'stlar, qaysi zona bu? Легендарный ga keldim. O'tamiz mifikka. Aytdim, nima dedim? Secret oldim. O'tamiz, do'stlar, ozgina o'tamiz. O'ta olmadim. Mana shuni olamiz endi легендарный dan, do'stlar. Buni hozir zonaga olib boramiz. Teleport qilamiz desam, Robux kerak ekan, do'stlar. Qani, ketdik. Mana bitta qo'lyapti meni. Qoch, qoch. Tezlik kerak. Uchga ber. Qani, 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 bu mutatsiyali bu. Hozir buni levelini kuchaytiramiz. Дохуя pul berib tashlaydi, do'stlar. Urib yubordimi? Lucky blokim qani meni? Vaqt tuzon bo'lganda. Qo'limda nimaga tamom bo'ladi? Vaqti bor. Do'stlar, qaytadan olib kelamiz endi. Qani, ketdik. Go. Odam bor bular, odam bular. Menda легендарный spawn bo'libdi yana. Qani, ketdik, zonaga olib borish kerak. Vaqt tamom bo'ladi ekan bu, do'stlar, vaqti tez tez. Nimaga sakramayapti? Ha, mana keldik, do'stlar. Buni hozir nima chiqadi ichidan? Nima chiqadi? Qiziq bu. Hozir легендарный larni bu yerga qo'yamiz, do'stlar, mana. Futbolchi olib keldik obunachi. Kerak emas menga. Kerak emas. To'xta, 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 to'xta. Nima tushdi, nima tushdi? 5 yili tushdi легендарный dan. Fushiri tezlik futbolchi tushdi. Beraymi? Yo'q, kerak emas, kerak emas. O'zim olib kelaman hozir. To'xta. 5 million, 5 million pulim bor. 5 millionga bu futbolchimizni hozir kuchaytiramiz levelini. Qancha beryapti menga? Sekundiga qancha? Olmayman, obunachi, olmayman. Sekundiga 86 ga beryapti. Ё-моё, men Ё-моё. Ben Qani? Qani seni bazang qani? Bunda. Kattasan? Kattasan. Bu yerdami? Ha, yo'q. Bunda, bunda. He. Ben ya. Mana. Qancha, qani seni futbolching? Ben go'shtni turibdi. Boshqalarni ko'rinyapti-ku. Yo'q, do'stlar, hozir bu yerdan pullarni yig'amiz. Menda qancha pul bor? 6 million pul bor, do'stlar. Menda hozir Beraman sana. bu yoqda ekan-ku. 2 etajli. Eng ko'ping qancha beryapti? O'zing qara. 170 kami? Buni ikkita futbolchi turibmi bu yerda? 600 ga bilan 200 ga. Vo, 600 ga? Comeback ko'rsan hozir, do'stlar. Men ham comeback qilaman hozir. Juda ham comebackni yomon bo'ladi. Pullarni yig'amiz. Menda 11 million pul bor, do'stlar. Bu 11 millionga men jumpimni kuchaytiraman. Oy, 115 ga. Secret zonaga boramiz hozir. Secret zonaga boramiz. Diviniga ham borib qolamiz hozir, do'stlar. Nima? Men sakrashimga qaranglar. 1 million? Bir berasan. Qanday ko'tarilib ketding sen? Qanday 1 million beradi senga? 3 million pulim bor. Hozir bu yerdan speedimizni kuchaytiramiz 3 millionligidan. Hozir boraman mana. Men tezligimga qaranglar. Qani, ketdik, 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 ketdik. Secret zonaga o'ta olamiz. Nima deysizlar? Mifikkami, nefikkami o'ta olamizmi? Nefiga o'tsang bo'ldi, secretdan chiqmoqchi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana chiqdim. Mana chiqdik. Легендарный dan ham o'tib olyapmiz. Chiqdik bu yerga ham. Mifikka chiqdik. U yordi. Chiqaman, chiqaman hozir. To'xta, to'xta, boramiz, boramiz, do'stlar. Mana chiqdim. Qani? Qani? Men oldim. Kelyapti. Qoch. Zonaga olib boramiz buni, do'stlar. Hozir vaqti tugaydi. Tezroq, tezroq speed kerak menga, do'stlar. Juda ham kerak. Tez zonaga olib borishimiz kerak. 20 sekund. Keyin boradi hozir. Secret oldim lucky bo'lib. Ha? Kerim kuchaytirmagandim. Hozir buni ichidan nima tushadi? Qani, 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 qaraymiz. Mutatsiyali. Qimmatidan. Shunisi chiqsa, iloyim. Nima? 92 ga. Yo'qolay, uraman hozir. Men senga uradigan olganman. Yo'q. Uchib ketdi, do'stlar. Menda qancha pul bor? Hozir pullarni yig'ib buni hozirgi secret lucky blockdan chiqqan futbolchimizni levelini kuchaytiramiz. 17 million pulga buni hozir levelini kuchaytiramiz. Qanchadan beradi ekan bizlarga sekundiga? 1 milliondan beryapti. Oy, 800 zonadan o'tdimmi? Qayerga bording? Secret zonaga o'tolmading sen. O'tolmaysan. Do'stlar, 15 million, 20 million pulga buni levelini kuchaytiramiz. Bizga 1 million 100 mingdan beryapti sekundiga. Emechik seniki qancha eng ko'pi? Ey, men zo'r lucky block olib sekretda o'tdim lekin. Nima sekretda o'tdim? Qara, qara, qara. Hozir to'xta, to'xta, pullarni yig'aylikchi. Men ham boraman hozir, to'xta. Turinglar. Pullarni yig'aylik do'stlar, hozir bittada o'taman. Do'stlar, 100 million pul yig'ib qo'ydim. Hozir bu yerdan jumpimni kuchaytiraman. Amirchik, nima qilyapsan? Nimani kuchaytirding? Qancha bo'ldi jumping? Belkimi? Ben ko'rmadim tur. Meniki Jumpim 183 oldi. 105. 205? Hozir to'xtang. Men ham pul yig'ib, men ham 200 qilaman hozir. Ha, 200 ekan. 200 mi ekan? Hozir bittada qilaman uni. 50 million pul yig'ib qo'ydim. Уже easy yig'yapman. Bolalar million million pullarni 60 million bo'ldi. Toshna. O sekretda o'tdim. Hozir jumpimni kuchaytiraman yana do'stlar. Voy, oxiri. I nimaga qimmatlashib ketdi-ku jumpim do'stlar? Nimaga pul yig'aylik, pul jumpimizni kuchaytiramiz. Sakrab ko'raylikchi. I yaxshi sakrayapman. Germaniya degan bayroq zonaga o'tishimiz kerak do'stlar. Nimaga? Bildingmi? Secret zona bo'lishi kerak ana shuni. Hozir sekretdan men ham o'taman. Jumpimni 200 qilay, men ham 200 qilay bolalar. Menga yana 50 million pul kerak. 50 million. Hozir bittada yig'ib qo'yamiz. 192 million уже pul yig'ib qo'ydik do'stlar. Salkam 200 million. Bu yerdan jumpimizni kuchaytiramiz. 200 bo'ladimi? Nimaga 197 bo'pti do'stlar. Easy o'tib kelamiz. Qani o'ta olamiz. Nima deysizlar? Qani ketdik. Uy, sakrashimga qaranglar meni. Ey, 1 milliondan menga meniki ham uy urib yubordi. Nimaga? Nimaga? Qani ketdik, qaytadan boramiz do'stlar. O'ta olamiz, o'ta olamiz. Secret zonaga o'tamiz hozir. Qani ketdik. Mana Epicga ham kelib oldik do'stlar. Legendarniga ham kelib oldik. Mana legendarnidan o'tamiz secret zonaga. Uy, uy, nimaga sakrab urib yubordi. Qani ketdik, qaytadan o'tamiz do'stlar. Qaytadan olamiz hozir shu lucky blockni. Mifik zonadan ham o'tdik secret zonaga do'stlar. Qani buni kelishiga qaranglar do'stlar. Obunachi zo'rlab kim o'qapti? Qani qochdik, oldim do'stlar, oldim so'naga tez tez tez. Mana bu urib yuboradi hozir. 40 sekund, 40 sekund vaqtim qoldi do'stlar. Hozir zonaga olib borishim kerak. Nima? 1 milliondan beradi. Ko'p beradi. Hozir olib kelaman, to'xta. Kerim kuchaytirib hozir ikkitani olib kelaman. Nima, meniki 1 million beradi demadim senga? To'xtanglar, hozir bularni sotib yuboramiz do'stlar. Bizlarga kerak emas bu. 100 dollardan beryapti bular. 220 dollardan beryapti. 5 million bo'ldi. Shularni sotdim buni. Bu yerdan endi nima tushadi bu lucky blokimizdan ochamiz buni. Narsa qimmatroq millionlarga tushsa-da do'stlar, millionlarga tushadimi? 95 talik tushdi do'stlar. Buni hozir pullarni yig'ib, bor pulimizga uni levelni kuchaytiramiz. Daho pul berib tashladi. Menda 200 million pul bor ekan do'stlar. Hozir bu 200 millionga buni kuchaytiramiz. Qancha beradi sekundiga? Sekundiga 2 milliondan beryapti do'stlar. Уже hozir olib kelgani. Hozir pullarni yig'ib, kerimiz kuchaytirib, ikkita lucky blok olib kelamiz do'stlar. Olib bo'ladimi ikkita? Namichik? Keling, qayerdan kuchaytirasan? Mana bitta kuchaytirsak bo'ladi. Qanchaga? 500 ga men 3 ta olsam bo'ladi. Mana bu yerdan jumpimizni kuchaytiramiz. 200 bo'ldi do'stlar. Speedimizni ham kuchaytiramiz, pullarni yig'aylikchi. 100 million pul bor bunda hozir. Speedimiz qiymati qancha? 12 millionligi bor ekan, 80 millionligi bor ekan. 80 millionligi olamiz do'stlar hozir. 2 million pul yig'aylikchi. Mana 100 million bo'lib ketdi уже pulim. 180 millionligini olamizmi? Ha, 180 millionligi ekan speedimizni kuchaytiramiz hozir. Maksimum do'stlar bu yerdan. Pullarni yig'aylikchi. 180 million kerak menga, 164 bo'ldi. Mana bo'ldi. 190 million bo'lib ketdi do'stlar. Hozir bu yerdan 180 millionligini olamiz. Men speedimga qaranglar. Wow, вообще. Qani ketdik. Sakrashga qaranglar do'stlar. Bittada secret zonaga boraman hozir. Qani ketdik, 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 ketdik. Mana bittada secret zonaga ham kelib oldik. Ey, urib yubordi. Wow. Ustiga sakrabman ha do'stlar. Mana keldik. Mifikka kelyapmiz. Sekretga chiqaylik. Sekretga chiqamiz. Mana buni olamiz. Qoch, qoch. Buni ham olamizmi? Qoch kelyapti. Qanday olamiz buni? Yomon qolyapti-ku bu. I oldim. Va, urib yubordi yana. Hozir boraylikchi. Urmas qil, urmas qo'yaman buni hozir. Qara, qara, qochdik, qochdik, qochdik. Buni ham olamiz. Qochdik, qochdik. Ikkita oldim do'stlar. Ketdik zonaga. Hozir vaqt tugaydi bularni. Ketdik, ketdik, ketdik. Sakrab bo'lmas ekan lucky bo'lib qolsa. Mana kelib oldim. Buni bu yerga qo'yamiz. Buni esa qayerga qo'yamiz? Bu yerga qo'yamiz lucky blockimizni. Bu yerda ochamiz. Nima tushadi deysizlar, nima tushadi ekan? Amirchika comeback qilishimiz kerak. Yaxshiroq narsa tush. Nima tushdi? Nima tushdi? Nima tushdi? 57 kalik. Va nimaga мусор u? Ina 92 kalik. Do'stlar, pullarni yig'aylik. Menda qancha pul bor? Menda hozir 400 million pul bor ekan, do'stlar. Bunga hozir levelni kuchaytiramiz mana bu. Mutatsiya lekin bolalar qancha beryapti sekundiga? 3 million beryapti. Do'stlar, 3 million. Hozir pullarni yig'aylik. Maksimum kuchaytiramiz bu o'yinchilarimiz, do'stlar. Bu cheater hammasi. Cheater? Buni ham kuchaytiramiz, do'stlar. Ikkita futbolchi olib kelgandik-ku. Buni ham kuchaytirishimiz kerak. Maksimum qancha beryapti sekundiga? 2 milliondan beryapti bu ham. Pullarni yig'amiz, jampamizni kuchaytiramiz. Nima? Lucky block oladigan 8. Ha. Amirchik, challenge qilamiz. Eng ko'p kimniki qancha beryapti? Shundan challenge qilamiz hozir. Videoni oxirigacha ko'ringlar, do'stlar. Kim yutib oladi bu o'yinda? Kim yutadi? Bitta futbolchini hisoblaymiz. Hammasini qo'shmaymiz, Amirchik. Bittasi qancha beryapti, shuni bilamiz. Bo'ldi yana. Hali emas, hali emas. Video oxirigacha ko'rsalar, videoni hali tamomlayman men, hali bor vaqt. Pullarni yig'amiz, qancha pul bor menda? 400 million pul bor. Bitta pul yig'aylikchi, hozir jampimni kuchaytiramiz, do'stlar. Yo, bola, men уже 2 milliard pul yig'ib qo'ydik, do'stlar, 2 milliard. 199 bo'lib qoldi. Hozir mana 2 milliard bo'ldi. Hozir bunga futbolchimizni kuchaytiramiz. 10 milliondan beryapti sekundiga, do'stlar, 10 million. Hozir 10 million bo'ladi, 9 million. Hozir pullarni yig'ib yana kuchaytiramiz. Amirchikda comeback qilishim kerak. Hozir o'yinda kim yutadi? Challenge bo'lyapti, do'stlar. Bitta futbolchimiz eng ko'pi qancha beradi? Shuni hisoblaymiz hozir. 1 milliard pul yig'ib qo'ydim. Hozir bu yerdan jumpimni kuchaytiraman, do'stlar. Bor pulga jumpimizni kuchaytiramiz va bizada jumpimiz qancha? 215 bo'ldi. Qani, ketdik. Qimmat qimmat lucky bloklardan olamiz, uzoq zonalardan, do'stlar. Fransiya bayrog'iga ham keldik. Mana легендарный dan o'tdik секрет zonaga. Мифик dan mana секрет ga keldik. Keyingi zona nima? Секрет damiz holi. I mana God ga keldim. Bundan ham o'tamiz. I urib yubordi. Nimaga tezligi juda ham kuchli bularni. Germaniya degan секрет dan ham o'tdik, bolalar. I yana urib yubordi. Germaniya juda ham kuchli-ku bu yer. Urib yuboryapti. Nimaga? Chiqamiz, chiqamiz. Olamiz hozir, do'stlar, olamiz. Mana keldim. Mana chiqdim bu yerga. Rashida dur. Ha, chiqishni yo'l o'rgatma. To'xta, to'xta, to'xta. Olma. Oy, bu yerda yo'q u. Rashida dur, o'tamiz, qara. Qani sen? Qani, o'tamiz. Qani, ketdik. Yana dur. Yo'q, ustiga chiqaman. Qara. Chiqolmaysan, men ketdim. Mana bular hozir yo'qolib qoladi. Qara. Yo'qolib qoladi hozir bu. Tepaga chiqishim kerak. Tepa zo'r-ku. Kerak emas menga tepadagilar. Do'stlar, buni zonaga olib boramiz hozir. Vaqti tugaydi bularni hozir. God degan zonadan olib kelyapman buni. 2 minut vaqt tugasin hali. 2 minut emas, ana tugaydi. Ana olib keldim, do'stlar. Buni hozir uni ochamiz do'stlar. Mana bu yerga buni qo'yamiz. Nima tushadi ichidan? Nima? Gold degan zonadan olib kelyapman. Juda mutatsiyali tushadi. Hozir buni levelini kuchaytirib Amerikaga comeback qilaman. 193 kalik tushdi. Va pullarni yig'aylikchi, do'stlar, qancha pul bor menda? 1 2 3 milliard pulim bor, do'stlar. Hozir mana bular blokni ochamiz, keyingisidan nima tushadi? Qancha, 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 qancha? Mutatsiyali 200 kalik tush. 95 ga, va bo'ladi shu ham hozir. Pullarni yig'ib tursinchi. Bitta futbolchimizni kuchaytiramiz a. Menga hozir juda ham pul kerak. Bu levelni kuchaytiramiz. 3 milliardga de kuchaytiramiz va jumpimizni, do'stlar. Jumpimizni kuchaytiramiz. Qimmat birotcha olib kelamiz. Qani, ketdik. Qancha bo'ladi birotchamiz? 3 birotcha deyapman, do'stlar. Jumpimiz 3 milliardga kuchaytirdim. 230 bo'ldi jumpim. Endi o'ta olamiz. Endi o'ta olamiz. Uzoq zonaga o'ta olamiz. Endi to'xtatmay boramiz hozir. Amirchik, nima qilding? O'tdingmi yangi zonaga? O'ta olmading, to'g'rimi? Men endi o'taman, men endi o'taman. Nima deysiz? Men kuchaytirdim jumpimni. Мифик ka ham kelib oldik, do'stlar. Секрет ga kelib oldik. Bu yerdan ham o'tamiz hozir. Mana keldi, keldi, qoch. Uy, juda ham yomon ekan mana shuni. Germaniyaniki, do'stlar. Menga yoqmayapti shu yer. Hozir bittada o'tib ketaman bu yerdan. Секрет zonaga ham kelib oldik. Men germaniyalik yoqmayapti. O'tdik, do'stlar. Goldga ham o'tib oldik. Bundan keyingisiga, ey, nimaga o'tolmayapman? Amirchik, keldi, o'tamiz. Ey, ozgina qolyapti, do'stlar, ozgina. Bitta jumpim kuchaytirsam bo'lmasmidi? Shu yerdan olib ketamiz men, nima deysizlar? Amirchikka sovg'a qilamiz bitta. Qani, ketdik. Amirchik, qayerdasan? I urib yubordi. Zonaga boramiz hozir. Jumpimizni kuchaytirib kelaylikchi, do'stlar. Juda ham menga jump kerak. Ozgina qolyapti o'tishimga, do'stlar. Mana keldik zonaga, pullarni yig'amiz. Qancha pul bor menda? Qancha milliard pul bor? I 200 million deymi? Bulardan yig'aylikchi. I 2 milliard pulim bor, do'stlar. 2 milliard pul yig'ib qo'yibdi. Bu yerdan jumpimizni kuchaytiramiz, bu yerdan. Qancha bo'ladi bizning jumpimiz desam, 234. Endi o'ta olamiz. Qani, ketdik. Epic zonaga ham kelib oldik. Legendariga ham keldik. Secretga ham kelib oldik, do'stlar. Bu yerdan o'tamiz. Germaniyanikiga o'tamiz. Mana bu yoqmayapti menga. Nimaga? Juda ham tez yuboradi. Amirchik, oz vaqt qoldi. Futbolchilarni tikla, yig'lab o'tirma oxirida. Hozir videoni tugatamiz. Kim g'olib bo'pti aniqlaymiz. I yana chiqolmayapman desam chiqdim. Braziliyaga chiqdim. Amirchik, chiqdingmi sen? Qani, oldim. Qani, ketdik. Oldim, do'stlar. Hozir buni zonaga olib boramiz desam, vaqti tugab qoldi. Va bo'ldi, do'stlar, hozir pullarni yig'ib futbolchimizni kuchaytiramiz va kim g'olib bo'ldi bu videoda aniqlaymiz. Amirchik, qani bo'l, 10 soniya vaqt senga. Pullarni yig'aylikchi, do'stlar, qancha pul bo'ldi menda? 2 milliard pul bor, yetmaydi-ku. Bo'l, ozgina vaqting qoldi. Qayerdan kelmoqchisan? Event boshlandi. Biz ham olib kelamiz, do'stlar, qani ketdik. Jumpim kuchaytirib, hozir men ham olib kelaman, do'stlar. Mana. Sen. Qani, ketdik. Event boshlangan. Olib kelmasak bo'lmaydi. Mutatsiyali chiqadi. Mutatsiyali spam bo'ladi hozir. Уже mana keldim man secret zonaga, mifikdan xuddi mana secretga keldim. Germaniyaga kelib oldim уже, do'stlar. Bu yerdan urib yuboradi desam, urib yubordi. To'xta, boryapman. Men undan o'taman, undan keyingisiga ham o'taman men. Gel tarik. Dur dur. Nasha o'taman. Qanasan? Kel, men kel menga. Qani. Ben sen üstüne çıkamam. Qani, sakra. Ben sen kimsin? Qani, 1 2 3. Vay, sal qoldi. Qani, qaytadan kel. Dur. Sal qol. Qani, kel, menga min. Qani, 1 2, nimaga ertaroq sakra? Qara. Qolib ketyapsan. Qara. Ya senden üstünde dur. Yo'q, sen meni ustimga tur. To'g'riga qarab, u yoq bu yoqqa qarab. I yana ko'tardim. Dur. Bo'l. Dur dur. Qani. Seni italayman keyin. Seni sakra. Izingdan men sakrab seni italayman. Bo'l. Yo'q, qo'limdagini tasha, qo'limdagini tasha. Tezligim u kerak menga. Tasha. Qani, tashladim, bo'l. Qara, keyin sakrisandan 2 marta sakraysan, yaxshilab turib, yaxshilab sakra. Voy, billa. Men o'tib ketdim. Braziliyalik urib yubordi. To'xta. Hozir boryapman. Urib yubordi, men germaniyalik kelyapti. Yomon yuguradi ekan bu. Kelishiga qaranglar. Keyingi zonaga. I yana urib yubordi. Amirchik, zonaga kel. Zonaga kel. O'tdingmi? E, urvada qol. Cho't u, cho't. Ishi germaniyalik menga juda ham yoqmayapti. Dur, dur. To'xta, o'taman hozir. Men o'tdim. Keyingiga o'ta olamizmi? Nima deysizlar? Keyingiga ozgina qolyapti. Do'stlar, bu yerdan bir o'tib ketamiz. Lucky block olamiz bu yerdan, do'stlar. Qoch keldi. Urib yubordi yana. Ololmadik, do'stlar, qani. Event ham tugadi. Zonaga kelamiz. Aniqlaymiz. Hozir, do'stlar, videoda oxirida ko'rasizlar degandim. Videoni oxiri ham keldi, do'stlar. Hozir bu yerdan aniqlaymiz. Kimni futbolchisi qancha beryapti? Hozir menda 4,5 milliard pul bor. 4,5 milliardga hozir kuchaytiraman. Qancha beradi? Qani, ketdik, go. Buni emas, buni kuchaytirish kerak. Qancha? 11 million beryapti. Senikichi? Çünkü Hozir Amirchiknikini ko'ramiz, aniqlaymiz, do'stlar. 10 gacha sana, men ham kutarib bo'laman shungacha. 1 2 4 bo'ldingmi? 5 6 oldu. 7 8 9 va 10, do'stlar. Mana futbolchimni kutaraman, bo'ldi, aniqlanadi hozir. I kutara olmadim, nimaga men kutara olmadim? Qani, Amirchik zonasiga boramiz. Amirchik, qanasan? Qancha beryapti? Qani? Futbolching qani? Yo'qmi? Seni zonang bu. Ben emas u. Amirchik 340 295 ina. Ben bir o'zlarim yo'q, sotmadim. Bo'ldi, do'stlar, Amirchik bu videoda Yutqizmadi. yutqizdi, do'stlar. Siroj boy g'alaba qozondi, do'stlar. Keyingi videoda comeback qilasanmi? Amirchik keyingi videoda comeback qilaman dedi. Do'stlar, shu joyda videoni tugataman. Videoga like bosib, kanalga albatta obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Videoni kommentariyasiga linklaringizni yozib qoldiringlar. Друзья ga.